Yozgi bo'z bo'ri, butun o'rmonning eng zo'ri. Polvon ham o'zimizdan, mana shu qo'shni qishloqqa turadi. Boshidan sal issiq o'tganini hisobga olmaganda o'zi zo'r urishadi. Faqat kechqurun yaxshi uxlaydiyu. Kunduzi ana shunaqachin tirnoqqa qilib nima qiladida, ish qilib yaxshi. O'zi yotib o'zi turadigan polvonlardan ish qilib. Боевой. Nima deyapti u? Mana bu nima deyapti? Ko'pchilik aytadi, ukol urgansan deydida. Yo'q. Тренировка ni avj bilan qilish kerak. Только заниматься. Yigitni zo'ri Arnold Shvarsenegger hayratda. O, nima deyapti? Qo'lni tagi nima deyapti, ha? Bomba anakonda. Yeah! Bag'ish, shoshma. Tashakkur, salom alik. Salom ber, salom, salomlash. Rahmat, молодец, qoyilman. Молодец, bos. Ur, onangni berdik. Yo'q qil raqibni, yo'q, raqib yo'q, tamom, всё. Raqibning umriga zomin. Tamom, молодец, bilab. Baqish. Давай. Tartas ikki yonga, ikki, shoshma, shoshma. Va, billat. Qara, shoshma, baqish. Yigitimni dummasiga ukol qilgan qizni bu dunyoda удалить, u dunyoda сохранить qilaman. Yerdaman! Dummasiga tegmaydi! Разбор, разбор, разбор. Qaysi biring sakrading, ha? Bularniki alohida chiqibdi, qara. Tomirni ham zo'r chiqaribdi. Капельница ga bittada tushadi. Yo, kasalmikan, ha? Barakasi ilmi. Bo'lishi mumkin. Давай, разбор, разбор. Ye, ye, ye. Bo'ladi. Qayerda xato qildik, Temirtish? Endi bular только боец, professional zalda shug'ullanadigan bolalar-da. Gulistonda zal bormikan? E, конечно, Saxovat 4-etajda S Fit Pro bomba zal ochilgan. Sharoitlari ham чётко. Qizlarniki ham bormi? Albatta, женский отдельный, мужской отдельный, bomba anakonda. A trenerlari nima deyapti? Trenerlari. Nimasidan qo'rqasan bularni? Yorib tashlayman hozir bular. Bo'ldi, yig'lamang. Bo'ldi, tamom, yig'lamang deyapman. Men hech kimga bir şey qilganim yo'q edi-ku. Yig'lamang, tamom. Bo'ldi, yig'lama.